seni. Sog'inganmiz. Rostdanmi? Yana ozgina sabr qilinglar. Yaqinda butunlay qaytib borsam kerak. Butunlay deganing nimasi? Shu tez orada sport bilan xayrlashaman shekilli. Ha? Nega? Shunga mashg'ulotlardan biror naf bo'lmayapti. Avvalgi mavsumdan ko'ra tezroq yurayotganim yo'q. Buyog'idan tashvishlanma. Menga muammoingni ayt. Birgalikda kallalashib chorasini topamiz. O'sha muammo nimaligini bila olmayapman. Hammamiz seni sog'inganmiz. Rostdanmi? Yana ozgina sabr qilinglar. Yaqinda butunlay qaytib borsam kerak. Butunlay deganing nimasi? Shu tez orada sport bilan xayrlashaman shekilli. Ha? Nega? Shunga mashg'ulotlardan biror naf bo'lmayapti. Avvalgi mavsumdan ko'ra tezroq yurayotganim yo'q. Buyog'idan tashvishlanma. Menga muammoingni ayt. Birgalikda kallalashib chorasini topamiz. O'sha muammo nimaligini bila olmayapman.